Assalomu alaykum Sarhat us kanali a'zolari. Avvalroq sizlarga dunyo mamlakatlarining g'ayrioddiy chegaralari beshligini namoyish etgan edik. Bugun esa sizlarning e'tiboringizga g'ayrioddiy chegaralarning ikkinchi beshligini havola qilamiz. Birinchi, Vatikan va Italiya chegaralari. Dunyoning eng mitti davlati bo'lgan Vatikan alohida mustaqil davlat hisoblanadi. Chegaralarning uzunligi atigi 3.2 km bo'lgan ushbu kichik davlat Italiyaning Rim shahri ichida joylashgan. Davlatning yer maydoni 40 gektar atrofida, ya'ni Nyu-York shahridagi markaziy parkning 8/1 qismiga teng. Vatikan o'z milliy pochta markazi, aloqa vositalari, madhiyasi va davlat bayrog'iga ega. Xullas, bir davlatga nima kerak bo'lsa, unda hammasi mavjud. 2. Braziliya-Argentina chegarasi. Ikki davlat o'rtasidagi chegara dunyodagi eng chiroyli chegaralardan biri sanaladi. Iguasu daryosida joylashgan Iguasu sharsharasi ajoyib manzarasi bilan sayyohlarning diqqat e'tiborini o'ziga qaratib keladi. Sharshara uni tomosha qilishga kelgan mehmonlarni go'yoki sehrlab qo'yadi. 79 metr balandlikdagi ushbu sharsharaning eni 149 metrni tashkil qiladi. Qizig'i, ushbu sharshara Argentina va Braziliya o'rtasidagi chegarani ham belgilab beradi. 3. Vengriya, Slovakiya va Avstriya davlatlari o'rtasidagi chegara. 3 davlatni bir-biriga tutashtiruvchi hududga chegaralar uchligi deyiladi. Dunyoda bu kabi 170 ta nuqta mavjud. Ulardan biri Yevropada joylashgan bo'lib, bu yerga oddiy toshdan yasalgan stolni eslatuvchi eksponat o'rnatilgan. Bu stolning o'ziga xosligi shundaki, u aynan Avstriya, Vengriya va Slovakiya davlatlarini bir-biriga o'zaro bog'laydigan nuqta hisoblanadi. Hozirgi kunda bu 3 davlat ham Schengen ittifoqi a'zosi. Shu sababli bu yerda chegara yoki bojxona xizmat xodimlarini uchrata olmaysiz. Bu nuqta 3 davlatning o'ziga xos tarixiy obidalari va yam-yashil maydonlari bilan o'ralgan. Bu yerdagi sokinlik qaysidir ma'noda zerikarlidek tuyulishi mumkin, biroq katta shaharning shovqinidan bezor bo'lganlar uchun ideal dam olish joyidir. 4. Ispaniya va Portugaliya chegarasi. Eng g'ayrioddiy va eng go'zal chegaraoldi hududlarini tomosha qildingiz. Xo'sh, endi ko'ngilochariga nima deysiz? Bir harakat bilan Ispaniyadan Portugaliyaga o'tish mumkin. Qanday qilib deysizmi? Unda eshiting. Buning uchun dastlab Ispaniyaning Andalusiya mintaqasidagi San Lucar de Guadianaga borishingiz lozim bo'ladi. Shundan so'ng maxsus simli o'tkazgichda soatiga 80 km tezlikda 60 soniyalik parvozga tayyorgarlik ko'ring. Antiqa usul bilan qarama-qarshi tomondagi Portugaliyaning Alcoutum shahriga borganingizda vaqtning 1 soat orqaga qaytganini ko'rishingiz mumkin. Bu hayratlanarli hodisa Ispaniya va Portugaliya orasidagi vaqt farqi tufayli yuzaga keladi. Portugaliyada qolib ketdik deb siqilishga ham hojat yo'q. Maxsus kema sizni Ispaniya hududiga o'tkazib qo'yadi. 5. Malayziya-Indoneziya chegarasi. Malayziya va Indoneziya orasidagi chegara ikki davlatni Borneo orolidan ajratuvchi bir quruqlik chegarasidan va Celebes dengizi hamda Janubiy Xitoy dengizidagi Malaka bo'g'ozi bo'ylab cho'zilgan suvli chegaradan iborat. Biroq muammo shundaki, ushbu ikki davlat quruqlik va suvli hududdan o'tuvchi chegarasini aniqlab olish bo'yicha bir to'xtamga kela olishmagan. Ikki davlat chegaralarini aniqlashtirib olish ishlarini 1975 yilda boshlagan. Nihoyat bu ishlarni 2000 yilda tugatishdi. 2006 yilda Malayziya va Indoneziya chegaralarining 2018 km uzunlikdagi chegaralarining 1821 km'lik qismi bo'yicha bir to'xtamga kelindi. Hurmatli Sarhat Uz kanali a'zolari, bilim ummonning tubi yo'q. Shu boisdan o'zingiz bilgan ma'lumotlarni o'zgalar bilan bo'lishing. Sarhat Uz kanalini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.